Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohni baytida sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandman. Avvalambor yaqinlaringizni, ota-onangizni, o'zingiz umra safariga kelishingiz bo'lsa, bizga, ya'ni Elparvar nurga murojaat qilishingiz mumkin. Avvalambor Alloh hammamizni shu joylarga kelib ziyoratlarimizni chiroyli ado etishligimizni nasib qilsin. Hammamiz inshaalloh shu joylarni ko'rmasdan bu dunyoni tark etmasligimizni nasib qilsin. Allohim panohida bo'linglar.